Bir minutga o'zingiz kelingan-da. Men nima deysiz? Tekindan bor, u orqa tomonda turibdi. O'zaro nasiya savdogachi. Unisini ham kelishilaveradi, avtokredit. Xo'p, oldindan to'lov qancha beramiz? Aha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Omonmisiz? Kimning puli borgan, bormi? Top bera olasizlarmi, imkoniyati bormi? Nimasi butun? Ha, mashina butun. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan UzDrive Admin Islomjon. Aziz do'stlar, Namangandan sochli-mochli joylar video qilishga harakat qildik. Kreditga so'ragan obunachilarimiz uchun kredit asosidagi mashinalarni ko'rsatdik. Yoqat bugun aytaman. Yoqsa like bosib qo'yasizlar. Mo'shni video bo'ldi. Videomizni boshladik. Aziz do'stlar, ikkinchi qismga boshladik. Birinchidan Nexus 3lardan ko'rsatamiz va shu tomonga pastga qarab tushib ketamiz, xudo xolasa. Xo'p, 18 ga 19 yurgani qancha buni? Gazi bor. Buni 40 ming yurgan, nargisi 50 ming kilometr yurgan. Ha, buni puli qancha? Ikkalasi ham bir xil. 8200 kami bor. Kami bor ekan do'stlar. Ha, kami yo'q. Bo'lish ekan do'stlar. Xo'p, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Ushbu avtomashinamizni mexanika korobka, mana ichki holatlari, hashpalari, orqa oldini ko'ramiz. Oba. Voy, hammamizga nasib qilsin inshaalloh. Do'stlar, mana kalitlar bilan turibdi mexanika korobka. Narigisi esa avtomat bo'lishi kerak. Xo'p, material taqib olsak bo'ldi. Ya'ni chexollariga. Mana ichki holatlari, ponnisli torpedalari ideal holatda ushbu avtomashinamiz. Aha. Tak. Nomeri ham chiroyli ekan. Do'stlar, tak metan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga 90 tallik temir metan zapaskasi tushmagan. Choklari ideal holatda. Kredit ham beraveramiz, kapital bank orqali ish haqi borlarga. Xo'p, ish haqi yo'qlarga 30% oldindan to'laydi. Ha, agar ish haqqimiz bo'layotgan bo'lsa, 23% dan. 23% yo'q, 25% olinadi. Masalan, 80 millionlik mashinaga 20 million to'laydi. Shunda 25% bo'ladi. Aha. Xo'p, ish haqqi yo'qlar 24 million to'laydi-da boshlab ketadi. Xo'p, bunga boshlang'ich to'lovni qanchadan boshlaymiz? Bunga boshlang'ich to'lovni. Ish haqqi yo'q bo'lsa 36 million puli bo'lsa bo'ladi. 36 million puli bo'lsa, ya'ni 3600 dollar bo'lsa bita o'radi. Xo'p, oldilarini ham bitta ko'rib olsak, yana to'liq ma'lumotini berishga harakat qilamiz, do'stlar. Akalar bilan mana shu nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqishlari mumkin. Metanni gazi o'rnatilgan, 3-chi pakelina gidravlika ABS sistema, konditsioner ushbu avtomashinamizda. Xo'p, endi bunisini ko'rsak, balonlarimiz yaxshi, bu ham mexanik ekan, diskalar taqib qo'yishibdi. Mana oyna ko'targichlarimiz, orqasini ko'ramiz, oldini. Barimiz bor, chexol taqolsak bo'ldi. Mana torpedalari, ashpalari, xudo xolasa, вообще shekarni. Ko'brida juda qimmatroqdan tashab berishgan, shumka bo'lmagan ekan, shumka qolsak bo'ldi. 90 tallik temir metan o'rnatilgan bunga ham, zapaskasi o'rnida. Xo'p, desak. Ana. Endi shuni oldiga o'tsak. Mana gidravlika, hop, ABS sistema, 3-chi pakelina reduktorimiz, konditsioner, 1.5 avio motorimiz, atlon akkumulyatorimiz ushbu avtomashinada. Endi akaning suhbatini olsak. Qani. Aka, davlat ishida ishlagan bo'lsak, qancha beramiz boshqa to'lovini? 21 million 250 ming. Ya'ni 2100 dollar boshqa to'lov, qolgani bank asosida 3 yilgacha beradimi? 3 yilgacha kelish imkoniyati bor. Misol uchun Devo mashinalarimiz bo'lsa, unga ham barterga kelishaveramizmi? Barter yo'q, barter mumkin emas. Aha. Barterga imkoniyati yo'q ekan, faqat sotuv naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Men nomerim bor, chiqarib olaman. 7748 ga aloqaga chiqaveramiz do'stlar.
Ha, mana bu tepa degan dostlar. 97'lik 417 77 48 ga aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Davom etamiz. Qani deganda buni Qo'qonda ko'rganmiz. Ushbu avtomashinamizni. Aka o'zingizda bormi? Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kadr tuzmayapmiz aka, chiroyli qilib syomka qilib qo'yamiz. Xo'p. Nechinchi yil aka bu? 2014 yılda ishlab chiqargan standoy svetda Nexi 2 avtomashinamiz. Xo'p. Deganda, mana ichki holatlari. Yurgani qancha aka buni? 170. 177 000 km yurgan. A pulini qancha aytyapmiz? 52. Bo'lishi naqd pulga 52 ga bitadi deyshapti, ay do'stlar. Endi ko'rsak mashina. To'rtta balonimiz yaxshi holatda, chexollar taqilgan, bitta baron atvasak bo'ldi. Ko'priklar tashalgan ekan, mexanik korobka, Nexi 2 o'zining tablolaridan do'stlar. Mana. Dokument bem, muammosi yo'q, ha, xudo xolasa. Dokument tamam, muammosi yo'q. Donf motorimiz, atlan akkumulyatorimiz, gidravlika 3-chi pokoleniya reduktorimiz o'rnatilgan, 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buni? Mash tomondami? Bu tomonda qirib olingan. Bu yerda ekan do'stlar, orqa eshida, orqa qanotda deyshapti. Xo'p, aka buni bank orqali ham kelishni imkoniyati bormi? Bor, bo'lib berish variantgachi. Variantki imkoniyati yo'q. Faqat bank orqali kelishlargan. Mana do'stlar, choklari, buyerlari ko'rindigi umiddaman. Xo'p, 100 talik temir metal o'rnatilgan. Shumka bo'lganmi? Shumka bo'lgan. Bu yerda ochalmadik. Tekshirib turib olaverasizlar do'stlar. Zapaskasi yaxshi, ha? Aka. Zo'r, xudo xolasa. Xo'p. Nechpul bilan boshlaymiz buni? 2,5 ming puli bor, 2,5 ming puli bor odam vodiy bo'yicha telefon qilib gaplashaveramiz deyapti. Boshqa mashinaga barterga ham kelishaveramizmi? Imkoniyati bor. Telefon nomeringiz? 97-lik 205 40 40. Akajon, sog' bo'lasiz aka. Xo'p. Yana davom etamiz. Parkni ham so'rab ko'raylikchi. Aka, bu sizdanmi? Sizdanmi? 2012 yil katta motordan ekan do'stlar. Xo'p, tashqarilari 3-chi poyisa. Dokument shetda bitaveradimi aka? Dokument shetda bitadi, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p, yurgani qancha buni? 134 ming km yurgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, qancha bilan bitqizsak bo'ladi buni? Yarmi bilan 50% ni to'lasak bitta qila olasiz, ha? Chexollar taqilgan, barlar o'rnatilgan. Bunisini ham padarga qo'yib yuborasizmi aka? Padarga qo'yilinadi. Xo'p, ayrabaklarimiz ushbu avtomashinada. Xo'p, ko'priklar tashalgan qimmatidan. Aka, nariti mashina sizlardanmi? Audio sistemasi ishlayapti buni? Mashina o'chirish imkoniyati bormi? Audio sistema. Xo'p, katta motordan koreyski motor, konditsionerimiz ushbu avtomashinada. Xo'p, mayli. Davom etamiz. Petnorex topkalari yo'qmi aka? Nari tomonda ikkita eshikda. Xo'p. Qolgan joyini ustiga ko'rsatib olinar ekan do'stlar. Behijolat deyapti, eshiklari ham xudo xolasa yaxshi holatda. Stoykalarichi? Stoykalari ham yaxshi. Ana, benzinda yurganmi bu? Gaz qo'yilmagan, benzinda yurgan, zapaskasi o'rnida, damkrat kuluchigacha bor ushbu avtomashinamizni. Aka, pulini qancha so'rayapsizlar? 5000 dan tushib beriladi. Naqd sanasak. Kelishilaveradi unisini, 50% ni to'lasak. Qolganini bank qilib berilar ekan, ha? Pastlating, yashin aka, iltimos. Xo'p. Variantga o'zaro nasiy savdoga ham kelish imkoniyati bormi? 1 yilgacha beraverasizmi aka? 1 yilgacha nasiy savdoga ham imkoniyati bor ekan. Cho'ntagiga qarab turib ham kelish imkoniyati bormi? Mindan boshlab turib imkoniyati ham bo'lib qolishi mumkin do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Bank orqali ham kelish imkoniyati bor. Boshqa mashinaga bartergachi? Boshqa mashinaga bartergan ham kelish imkoniyati bor ekan. Aka, telefon nomeringiz? 90 lik 628
23.93. Sağ olasız aka. Bozoringizni bersin. Aman bo'ling. Buni kimdan aka? Xormay aka. Yaxshimisiz? Qo'yaveraymi? Xo'p bo'ladi. Xo'p, nechinchi yil aka bu? 2009. Yurgani qancha? 470 000 km yurgani. Pulini qancha aytyapmiz aka? 4800 kami bor, kelishtirib beriladi. Zutta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p, salafonlar taqib beribdi mana do'stlar. Lux konditsionermi? Tushmay qo'yasiz. Konditsioner. Bo'ldi. Qani? Nimasi butun? Ha, mashina butun. Landjronlari, kaltaylari yo'q demoqchisiz-da. Tak, kraskasi qanaqa endi buni aka? Kapotda, qanotda yengil bo'lganmi? Oldida bor. Xo'p bo'ladi. 100 talik temir metan. Zapas aka, iltimos, ash avto tizimani o'chirib qo'yaylik. Xo'p, mana bo'ldi. Aka, avto tizimani o'chiraylik, iltimos. Tak, desak, mana do'stlar, holat ideal holatda. 3-chi pokoleniya reduktorimiz, gidrolika, xo'p, atlan, derkor akkumulyatorimiz, oldilarimiz, xudo xolasa, butun holatda. Yengil shetda bo'lgan ekanda. Xo'p, yupqa bor. Xo'p, aka buni kamini qancha qilishdi? Endi bugun bozorga chiqib turibdi. Birinchi bozori, xudo xolasa, variantga ham beraverasizmi aka? Variantga imkoniyati yo'q ekan, kredit asosida kelishilaveradi, xudo xolasa. A necha pul bilan boshlasak bo'ladi? Oxirgi suvakka taqilayotganini eshitaylik. Eng kami 2000 bo'lsa, kelishilaveradi. Bank orqali 1 yil, 2 yil, necha yil? 2 yilgacha qilaveradi. 2 yilgacha imkoniyati bor ekan, do'stlar. Boshqa mashinani berib turib ham kelishdi imkoniyati bormi aka? Devo bo'lsa kelishilaveradi aka. Tikoyimiz bo'lsa-chi? Yo'q. Mashinamiz mashinamiz bor. Tiko ratnoydan. Kelishilmaydi. Xo'p bo'ladi, boshqa Matizlarga Spark kelishaveradi. Kelishdi imkoniyati bor ekan, do'stlar. Bank orqali ham imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozoringizni bersan akajon, telefon nomeringiz? 90lik 566 88 38. Narigisi ham sizdanmi? Yo'q. Xo'p bo'ladi. Davom etamiz, do'stlar. Tak, bu ham kredit bo'lsa kerak, adashmasam, ha? Assalomu alaykum. Ko'rsak maylimi aka? Ha, sizdan emasmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Ko'rsak maylimi? Imkoniyati bor, xudo xolasa. Xo'p, nechinchi yil aka bu? 2015. Yurgani qancha? 54 000 km yurgan ekan. Tak. Ashkalari ideal holatda. Pulini qancha aytyapmiz? 7600. Kami bor ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Dokument shetda bitaveradimi aka? Dokument shetda bitaverar ekan, do'stlar. Qani? Ikkinchi payisami? İkinci payı ise akvaprintlarımız. Orqa olduğunu görüyoruz. Mana ponist görünüşleri. Aşkalar ideal holatda. Barlarımız zavatsız barlar. Çihol takvasak bol diken xudo xolasa. Eurotor mu bağı? Eurotor italyanski gazlar o'rnatilgan ekan. Gentra so'raganlar uchun mana navbatdagisi. Tak. Desek 1.5 avion motorimiz. Eurotor italyanski gazimiz. ABS sistemamız. Xo'p, konditsioner o'rnida, holati yaxshi. Do'stlar, buni kraskasi qaysi detalda aka? Mana shu yerdami? Mana shu tomonda yengil. Kirillarda bormi? Yo'q. Orqa kirillarda yo'q. Xo'p, bo'ladi. Orqasini ko'rdikmi? Orqasini ham bitta ochaylik, bitta ko'rib olaylik aka. Zakonli mashina. Ochildi. Xudo xolasa. Qani, shaffof 100 talik o'rnatilgan ekan zapaskamiz o'rnida. Qani, ana. Aka, to'tta balon yangi, xudo xolasa. Xudo xolasa qil. Faqat loy yopishib qo'ygan xolos. Xo'p, aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar? 78 dan tushib beraman. 78 kami bor. Bo'larini qancha qilishdi? 72 so'rab ketishdi. 72 o'shani atrofiga bitib qoladimi? Jindek bor, mo'jjalga bor. Xo'p, buni bo'lib berish variantga ham imkoniyati bormi? Kapital bilan qilib beramiz, eng osoni. Necha foizlidan u? 23%. Necha yilga? 3 yilga. 3 yilga. Xo'p, oyma-oyiga qanchadan tushadi? Endi 50 million olsa 1.5 milliondan to'g'ri keladi. 50 million olsa 1.5 milliondan to'g'ri keladi. Xo'p, agar orzuror test to'lab olgan bo'lsak, yopilib ketadi. Oyiga 5% dan bo'lib ketadimi shunda?
5% bo'lmaydi. Ha, oyiga 23% bo'lgan. Yo'q, test to'lavorgan hisobiga shunday bo'ladimi? Shunday bo'ladi. Xo'p, endi muddatini qancha test to'lasang, bir tarafdan yutasizlar do'stlar. Kelishilaveradi. Boshki to'lov qancha bilan boshlasak bo'ladi aka bunga? 3000 3.5 ming kami bor deb yo'rar ekamiz-da demak. Boshqa mashinaga barterganing imkoniyati bormi? Kelishaveramiz. Bank orqali ham kelishning imkoniyati bor, boshqa mashinaga ham kelishning imkoniyati bor. Do'stlar, boringki 10-15 kunga ham yo'l qo'yib berasizmi nasiyasiga? Kelishning imkoniyati bor ekan. Telefon nomeringiz aka? 90lik 507 3573. Bunisi kimdan ekan aka? Bu akamiz tanish, bir qator so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Bu sizdanmi aka? Charchamayapsizmi? Omonmisiz aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ko'raveraylikmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Aka, bu nechinchi yil? 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Yili yurgani qancha buni? 240 ming. Puli qancha puli? 6.5 ming. Uni ham kelishtirib beramiz. Ikkinchi payisa davom etamiz do'stlar. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Bir dona krelda kreskasi bor. Mash kreladami? Shu krelda. Ikkita kalinka g'ildiray qirg'oq. Ya'ni kasalida bor. Kapron gazi. Yangiroq qilib berasiz, olasan. Unisini ham kelishilaveradi. Xo'p. Butun. Qolgan joylari butun. Salonlarning holatini bitta ko'ramiz, hamma yog'ini. Do'stlar, mana ponist ko'rinishini ko'rsatsak sizlarga. Aerobaklarimiz ikkinchi payisa ponist ekan. Rulini bitta tekshirib qo'ysak, qani tushyapti, tortilyapti. Demak, toza ikkinchi payisa. Chexol taqsak bo'ldi, barlar o'rnatilgan ekan, yangisidan. Ani, bu yerlarni qilib kelganmiz deyilyapti akalarimiz. Yo, hormanglar endi. Boshqa chaqirishyapti. Dokumentda muammo yo'q, aka. Dokumentda shunday bitaveradi. Hop, buz. Kapron. Shu bitta kapron. Zapaskasini kelishib beriladimi? Zapaskasini. Muammosi yo'q ekan zapaskasini. Ya'ni boringki tikoyimiz bor. Tiko Matiz Nexia olaveraman. Imkoniyati bor ekan. Tikoni beramiz, qolganini ustiga narjinsasini bank qilib olsa ham bo'laveradimi? Yo'q, naqd berishadi. Ha, naqd beriladi. Agar o'zaro nasiya savdoga ham imkoniyati bormi? Biroq yarim oyga bo'lsa. Ajdanaga imkoniyati bor ekan do'stlar, motorni holatini ham bitta ko'rib olsakda. Keyin davom etamiz. Yangi qilindi. Motorlar 1.6 ekan-da. 1.6 yangi motor. Benzin nimalar standart bosildi? Standart motorimizimiz gidrolika, derko akkumulyatorimiz, motor qilib kelgan, xudo xolsa bexijolat. 5-inchimiz avrab keldi, yangi. 6.5. Buni qanchani ko'rdi aka, sir bo'lmasa? Birinchi bozori. Buni nech pul bilan boshlasak yetadi? Boshki to'lovni bank orqali qilayotgan bo'lsak. Bank orqali qilayotgan bo'lsak bir 3000 atrofida pul bo'lsa, chiqarib beraveramiz. 3000 atrofida kelishilaveradi. Jinnepinda kamib qolsa, qizib turib chiqarib berishim kerak. Men qaram deganmanda Xo'p bo'ladi. Bank orqali yana o'zingiz nomingizga olar ekansiz, bitqizish imkoniyati bor ekan do'stlar. Xo'p, nech foizlidan bu? Bu shali 10 millionga 3 million 200 qo'shadigandan chiqaradi. 30% atrofidagi, shunaqami? Ha, 30-32%lidan. Xo'p, boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor, pulini eshitlang do'stlar. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 91lik. 696 00 56. Xo'p, nari Nexia'ni ham bitta ko'raylikmi? Tak. Davom etamiz. Aka, sog' bo'ling. Tak. Bizak. Do'stlar, xudo xolasa, mana shu yerdan kreditlar ko'rsatishga harakat qildik. Imkoni boricha yana uchrasa, inshaalloh ko'rsatamiz. Yoqsa like bosib qo'yasizlar do'stlar. Bir avtomashinasi. Xo'p, egalari ruxsatini olib olganmiz, telefonda gaplashyapti. Tak, bilaveramiz qolgan ma'lumotni. Aka, bu nechinchi yil? Ikkovlari ham telefonda gaplashyapti shekilli. Yo. Uzr akalar, nechinchi yil bu? 2006. 2006 yurgani qancha? Yurgani ikki kurik. Ha, ikki kurik. Xo'p bo'ladi. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Motor ochilmagan. Narxini qancha so'rayapsizlar? 3.5 ming. Kamini qilib beraveradi, xudo xolasa. Xo'p. Ko'ramiz do'stlar, luks salon ekan, gidrolika, akkumulyatorimiz yaxshi holatda, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, motor qilib kelgan deyilyapti. Xo'p, desak. Buni kraskalari qaysi detalda endi? Kraska
100%. 100%? Yangi bo'yab qo'yilgan. Xo'p, oldi orqasi butunmi aka? Butun. Xo'p, bo'ladi. Dokumentda muammosi yo'qmi? Dokumentda muammosi yo'q. Xo'p, orqasini ham bitta ko'rib olsak endi ushbu avtomashinamizni mana barlarimiz polnistni ko'rsatib bersam do'stlar, egalaridan toza, dehqonlardan do'stlar. Qani? Zapaska bu. Zapaskalarimiz 100 talik, nima ekan? Kapron ekan do'stlar. Mana orqalarimiz 100 talik kaprondan. Yangiroq qilib berasiz, xudo xolasa. 3.5 dedingizmi? Mechkar pult. Aka, yangiroq qiling, naqsan emas, xudo xolasa. Aka, qanchani ko'rdi, sir bo'lmasa? 2800 ni ko'rdi. O'sha 2800 ga berasizmi, bermaganingizga naqsan emas. Ozgina qo'ysak 50 so'm ustun bilan bitib ketib qoladimi? Xudo xolasi yurg'izib yuboramiz deyapti. Buni variantga ham imkoniyati bormi? Jinni pindi yetmay qolsa, cho'ntagiga qarab turib kelishni imkoniyati bor. A bank orqali bunga bank bersa kelishaveramizmi? Xo'p bo'ladi. O'zimiz bitqizib olgan bo'lsak-chi, unisiga kelishaveradi. Boringki 10 kunda, 15 kunda qilib beraman desa, unisiga ham kelishaveramizmi? Unga ham nasiyaga imkoniyati bor ekan. A boshqa mashinaga bartergachi? Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar egalaridan. Sog' bo'lasiz aka, bozoringizni bersin, telefon nomeringiz? 99. 99lik 530. 2365. Sog' bo'lasiz aka. Xo'p, turganlaringdek, odamlar o'rab olgan Nexus 3 da. Xo'p, 2000 nechchi bu aka yili? 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha buni? 61 ming kilometr yurgan. Xo'p, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Nech pul bilan bitqizsak bo'ladi aka buni? 31 million bilan yangi zavoddan olib chiqsak bo'ladimi? Salondan ham? O'zlaring bitqizib beraverasizlar. Bozordan olib bitqizib berishning imkoniyati bor. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Bonus ko'rinishlari. Dokument chetda bitaveradimi aka? Dokument chetda bitaverar ekan do'stlar. Ichki holatlarini bitta ko'rib olsak, ushbu avtomashinamizni mexanik korobka. Xo'p, orqasini ko'rib olsak, chexollar taqilgan. Pultlari ham bor. Magicar pult mana ko'rindi. 906. Magicar pult. Tak. Desak, mana avtokredit to'g'risida ma'lumot so'rashgan edi. Hozir bilishga harakat qilamiz. Mana zapaskalarimiz o'rnida. Zapaskasi tushmagan. Xo'p. Aka, bu naqd pulga ham olsak bo'ladimi buni? Naqd pulga ham olsak bo'ladimi? Naqd pulga ham olish imkoniyati bor. Kredit asosida ham olish imkoniyati bor, avtokredit. Xo'p, oldindan to'lov qancha beramiz? 31 millionga boradi. To'g'ridan to'g'ri afarmeniya bo'ladi. 25% lik. Oldindan to'lov umumiy summaning 25%. Ya'ni qolgan summaga o'lyapti shu. Qolgan summa gadovo 23% bo'ladi. Gadovo 23% dan bo'lar ekan do'stlar. Boshqa mashinani berib turaman, imkoniyati bormi aka? Barter qilib turaman ustidan. 2014-yildan baland bo'lsa kelishaverar ekan do'stlar. Uni esa to'liq ma'lumotini ko'rsatiladi. Bunisi ham sizlardanmi? Bitta shu. Ha, bo'ldi, hozir buni ham ko'ramiz. Narigini ko'rib kelsak. Telefon nomeringiz aka? 35%. Kelishilgan puldan 35% endi. Nega gapiring, savollaringizni? Yo'q, bo'ldi, o'chiring. Bo'ldi. Xo'p. Telefon nomer aka? Assalomu alaykum. Aka, telefon nomeringiz? 93lik. Necha? 911 70 70. Ya, 71 oxiri. Bo'ldi. Do'stlar, nargisini ham hozir bilamiz, to'liq ma'lumotini. Bo'ldi. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Omonmisiz? Siz ham qiziqdingizmi bunga? Xudoga shukr, rahmat, tinchmisiz aka. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi. Yangi shakllarga aka bu. Yangi, xo'p bo'ladi. To'rtta balonimiz 2018, 4.5 ming kilometr yurgan ekan do'stlar. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Yangisidan minaman degan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, ona ko'targichlarimiz, orqa oldini ko'ramiz. Chexollarimiz taqib olsak bo'ldi. Ko'priklar tashalgan ekan.
Qani? Urilmadimi ishtimaga? Yaxshi urilmabdi. Mana ichki holatlari. Ponist ko'rinishlari, do'stlar, ko'rindigi umiddaman. Xo'p. Mana. Davom etamiz. Bu kraskasi tozami aka? Toza, petnorex topga yo'q, xudo xolasa. Xo'p. Polichi xoli ham bo'lmagan. Mana do'stlar, gidravlikamiz, zavodskoy akkumulyator, ABS sistema, konditsioner, 1.5 obyom motorimiz ushbu avtomashinada. Xo'p. Gadovoy nech foiz aka bu? 23%. 23%. Oldindan to'lov qancha? 25% ish haqqi bo'lsa, ish haqqi bo'lmasa 40%. Ish haqqi bo'lmasa 40%. Oldindan nech pul to'lasak bitadi shu mashina? Ish haqqisi bo'lmasa 46 million to'laydi, 2 million 500 mingdan chiqadi. Ha, ish haqqi bo'lsa? Ish haqqisi bo'lsa 27 million 30 million atrofida to'lov qiladi. 3 yilga. 3 million 200 mingdan 3 million 100 ming o'rtasida chiqadi. 3 yilga beriladi. 3 yilga. 1 yilga ham imkoniyati bormi buni? Endi o'ziga xohishiga bog'liq. Ammo 3 yilga olsak bonusi bor ekan deb eshitdik. O'sha 1 yilda yo'q forsangiz, o'sha 1 yillik foizini to'lasiz xolos. Ha, bo'ldi, tushunarli. Bunisi ham sizlardanmi? Bunisi nechinchi yil? 2019. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka buni? Ha? 133 ming kilometr yurgan. Nima deysiz? Tekindan bor, orqa tomonda turibdi. Noldan. Xo'p, davom etamiz. Ko'prilar tashalgan ushbu avtomashinamizga. Mana ichki holatlari, ponist ko'rinishlari, do'stlar, orqa oldini ko'ramiz. Ish. Pioner mikrofonlar o'rnatilgan ekan ushbu avtomashinamizga. Sabab ichkariga kirmadim, bu yerga mashinaga tegishim mumkin. Akkumulyator yaxshi, ha? Ya'ni Pioner o'rnatilgan. Gidravlika, Eurotor italyanskiy gazimiz o'rnatilgan ekan, konditsioner, ABS sistema, dozatorlik Eurotordan ekan do'stlar, 1.5 obyomimiz. Kraskasi tozami buni? Toza. Petnorex topga yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Men bor uzr aka. Tak, orqalaridan bitta ko'rsak, faralarimiz ochib qo'ydik aka. Bo'ldi. Shaffof temir meton o'rnatilgan. Ushbu avtomashinamizga nima deysiz? Iya, nomeri chiroyli ekan, bering aka, podarka qilib bonus sifatida beriladi. Xo'p, bo'ladi. Aka, 1 minutga o'zingiz keling endi. Xo'p, buni narxi qancha so'ralyapti? 11 ming kam bor. 11 ming kam bor. O'sha kreditga ham kelishning imkoniyati bor. Bir xil sistema. Bir xil sistemada telefon orqali, Telegram orqali ham so'zlashsa bo'laveradimi? Imkoniyati bor. O'zaro nasiya savdogachi. Gaplashib ko'ramiz. Unisini ham kelishiladi, xudo xolasa bank orqali ham kelish imkoniyati bor. O'sha Cobalt'dan sizlardanmi? Sotildi. Ha, sotildi. Qanchaga sotildi u? 9 mingga naqd pulga. Yo'q, o'sha avtokredit. Avtokredit. Sir bo'lmasa qancha berishdi unga? Boshqa to'lov. Boshqa to'lov 30 million. 30 million. Ya'ni 3 ming dollar sanadi. Qolganini 2 million 700 mingdan. Bunga boshqa to'lov qancha beramiz? Bunga o'sha 40 million 45 million atrofida. Ikkisi bir xil do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Boringki aka, 2000 puli borgan bormi? Yo'q. Top bera olasizlarmi, imkoniyati bormi? Ikkisini top bera olaman. Bo'ldi. Telefon qilishaversinmi? 33lik. 214. 10-01. Sog' bo'lasiz aka, bozoringizni bersin. Nima deysiz endi? Like, like, like. Like, like. Bosing gazini, ne? Gazini.